Mani guruhumdagi eng qiyin bir asarlardan biri Lauretta ariyasi desam to'g'ri bo'ladi. 3ta qizimiz, 3ta bir-biridan chiroyli ovoz sohibalari, Mumtoza, Camilla hamda Kristinalarga nasib qilgan bu qo'shiq. Boshida o'ylanganim sababi mana shu asar qiyinchilik tug'dirmasmikin, chunki bularni yoshi ancha kichkina. Mana shu asarni men nima deydi, xohlaganim darajasida ijro qilib bera olishyapti. Kamillani olamizmi? Mana ozgina bir tepa notalarida qiyinchilik bo'lgani bilan, lekin pastki notalari, o'rta notalari chiroyli qilib ijro qilishga harakat qilyapti. Ozgina bir ularni ovoziga bir puturga yetkazib qo'ymasligimiz kerak, ularni qiynab qo'ymasligimiz kerak. O'shaning uchun eng bir aytsa bo'ladigan ariyalardan birini tanladim. С 8 лет я начала выступать на сцене. Когда я участвовала на первом туре проекта «Юлдызча», я ощутила огромное удовольствие, и я была очень счастлива, что я смогла выступать на этом проекте. Я хочу быть похожа на Саадат Кабулова, Мансарат Кабалье, Анна Нетребко. Я очень хочу выступать на такой же сцене, на которой выступают они. Fikringiz qanday? Bu uchala o'quvchimni ko'rganimda, birinchi marta ko'rganimda yo'q, o'zimga tushganini bilganimda yo'q, o'zim kastingdan o'tkazganman, keyin mana birinchi turda o'zim guvoh bo'ldim qanaqa asarda aytishganini. Shundan kelib chiqqan holda faqatgina Lauretta'ning ariyasini ko'rdim. Bularda ijrosi juda ham chiroyli chiqishiga ishondim va o'ylamanki adashmadim. Akademik ijro yo'nalishi bo'yicha Barno Ismatullayevani shogirdlari edi. Ularni birma-bir tanishtirib o'tsak, Astankulova Kamila, Ochilova Mumtoz hamda Petrosyan Kristina.
Ana endi hakamlarga eng og'ir payt keldi, eng og'ir vaziyat keldi deb o'ylayman. Avazbek aka, nima deysiz? Endi uchalasi ham yaxshi tayyorlangan, uchalasi ham toza aytibdi. Musiqa jamunaqa mukammal yozilgan emas. Musiqa. Bular shunga qaramasdan mana shu musiqa ijrosida, jo'rligida yaxshi ijro etib berishdi. Mana bu qizlarimiz bu jahon klassikasining eng bir durdonalaridan biri bu. Ariya, Lauretta ariyasi. Shuning uchun bilmadim, men uchalasi ham menimcha shu oldiga qo'yilgan vazifa bilan vazifani bajardi desak bo'laveradi, uchalasi ham. Rahmat. Demak, berilgan vazifani yuqori darajada ijro etdi. O'z yoshlariga, o'z yoshlaridan ham hali nima deydi? Kattaroq ijrochilarni nimasi darajasida ijro etib berishdi qizlarimiz. Olqishlab qo'yamiz. Olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Haqiqatan bir-biridan go'zal ijro. Birini biridan go'zal, birini biridan ustun qo'yib bo'lmaydi haqiqatan. Uchalasiga ham ovoz berdim men. Uchalasiga ham ovoz berdingiz-a, demak. Yaxshi. Demak, Avazbek aka ham uchalarga ham ovoz berdilar. Gulsanamxon, siz nima deysiz? Musiqa hammamiz bilamiz, ruh orqali kiradi, ha? Qalbimizga javob bo'lgan. O'shaning uchun hozir hammaga yoqdi shu ijro. Kanolaslarmi? Hammalarni o'tkazamizmi? Bir ovozdan. Men ham shunaqa deb o'ylayman, chunki menga ham yoqdi mana shu uchlik. Sizlarga omad tilayman, sizlarga sog'lik tilayman. Birorta bir falsh adashib bosilgan falsh notani men sezmadim. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat. Konkursimiz borgan sari mushkullashib boryapti. Borgan sari mushkullashib boryapti. Endi nima deymiz? Baribir bu yerda hakamlar hay'ati har narsani hal qiladi. Endi haqiqatan hozir ikkinchi turda eshitgan ashulalarimiz ichida eng chiroyligi ham toza ijroq bo'lgani shu uchlik bo'ldi, to'g'risini aytish kerak. Lekin baribir mana shu uchlikdan bittalarini o'tkazishimiz kerak. Men nazarimda Kamila uchlikni ichida eng mukammalroq qizimizni ijrolari menga ma'qul bo'ldi, chunki o'sha ham kuchli ovoz, ham dardi bor, ham piano fortalarini qilib beryaptilar. Shuning uchun men Kamilaxonga ovoz beraman. Albatta, uchala qizimiz mana shu laureat asar bilan boshqa bosqichga o'tishi albatta to'g'ri bo'lardi, lekin bir xulosaga keldimki, mana shu uchlikda bir kichkinagina jajjigina qizimiz bor, lekin ana shu katta nima deydi, yoshi katta hamkasblariga nima deydi, teng kelib va ulardan zo'rroq, ulardan chiroyliroq qo'shiq aytishga harakat qildilar. Men shu ovozimni mana shu Kristinichkaga bersam-da, Kristina Petrosyan. Bu ijroyimiz aynan akademik ijro bo'lganligi uchun biz iltimos qilardik hakamlar hay'atidan, aynan Avazbek aka Rajabovdan iltimos qilardik, bitta g'olibimizni aniqlab bersangiz. Juda ham nima deydi, murakkab bo'ldi. Mana shu hozirgi uchligimizni ichidan bittasini tanlab olish, ko'pchilikni ovozi bilan Astana Kulova Kamila qoladigan bo'ldi. Ko'pchilikni ovozi bilan qizimizni tabriklaymiz. Qizlarimiz nafaqat ijro yo'nalishi bo'yicha professional, balki intellektual salohiyat bo'yicha ham professional qizlar bo'lib voyaga yetishyapti. O'ylaymizki, ular hammasini to'g'ri tushunishdi deb o'ylaymiz. G'olibimizni tabriklaymiz, qolganlarga esa zafar yor bo'lishini tilab qolamiz. Rahmat.